Man ishga ketdim. Yo, oyoq kiyim haligacha artilmaganmi? Har kuni shu ahvol. Olib kelgan ularni saltakka. Har kuni shu ahvol, ey, har kuni. Uf, kelinliklaringdan ham jonimga tegdi. Oyi, jonimga tegdi hammasi, man yasholmayman bular bilan. Qo'rqib tashlashyapti mani. Man sizga aytgandim, nimaga bularga berdingiz mani? Yashamayman bo'ldi. Man bilaman hammasini, hammasini shu qaynonam qilyapti, pismiq qaynonam. Telefon qilib gaplashing, olib keting mani bu yoqdan. Shundoq to'ydirib oldi ya. Alo. Alo, menga qarang, quda. Voy, men sizni eshitmayman, endi siz eshitasiz mani. Ha, men sizga ishonib berdimmi qizim? Menga kelganda nima va'dalar berib oluvdingiz? Ha, uyimda xizmatkorlar bor dedingiz, ovqatni ham qilmaydi, bilmaydi desam o'zim qilaman dedingiz. Nima talab qilyapsiz yana? Menga qarang, ertaga yig'ishtirib olib ketaman hamma narsasini. Nima mahalla gapirsa gapiraversin. Men uyalmayman hech kimdan. Tushundingizmi? Yig'ishtiring karam sho'rvani. Voy quda, mani ham eshiting. Voy mani ham eshiting, qudajon. Bir kun yashattirmayman qizimni. Qulamas sizga u. Kelin qo'lma. Yig'ishtiring bo'ldi. Boshqa gap so'z eshitmayman men. Voy. Voy astag'firulloh. Telefon chiqdi, balo chiqdi ya.